Assalomu alaykum qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Mana birinchi partiya qo'zilarimiz. Birra qo'chqor 3 sovliq. Yeb-ichlar a'lo darajada. Yo'qsa bir like qo'yib qo'sizlar mana. Umarxon qo'zilari. Umarxon bir ayvo deb qo'yinchi. Umarxon maktabda necha olyapsiz? 5. Gap yo'q, gap yo'q. Bu qo'ylarni qayerdan kelyapsiz Umarxon? Qirg'iz, o'zingiz Qirg'izdan o'tyapsizmi? Yo'q, Umarxon Qirg'izdan emasdir. Umarxonni qo'ylari mana 2025-yil barra qo'zilari bugun kuniga juma kunlaringiz, ulug' ayyomli kunlaringiz qutlug' bo'lsin. Xudo xolasa chislasiga bugun 11. Radiondan gapiramiz deydi-yu. Kim qo'y qilib olamiz shu uchala biri qo'chqor, biri 3 sog'liqni qo'y qilib olaman deganlarga arzon narx sotamiz. Yo'qsa bir like. Umarxon maktabdan tashqari nima bilan shug'ullanasiz? Hop, yanachi. Qo'y purishlik, boks sport, ha? Boksga ham borasizmi? Qani bir ikkiga bir ishlayinchi ko'raylikchi. Hop. Bir ikki. Jaqqa. Bo'ldi Umarxon. Bu bola qo'qodan bola ekan mana. Ham boksga bor, ham qo'y purishlik qilar. Shu boks rivojlanishi uchun shu qo'ylarni rivojlantirib yuboringlar akalar. Xudo xolasa shu qo'ylarni sotib shu Umarxon bokslarga ustini ko'ryapsizlar. Sportsmenlar sizdan emas, xudo xolasa sportsmencha ustida bosh olamiz, xudo xolasa. Mana. Xudo xolasa ikkinchi partiyani boshlaymiz. Kuzatuvchilar obuna bo'lib qolsizlar. Sizlarga yetib bormasa, keyingi safar birinchi bo'ylab boradi. Obuna, like bosib qolsizlar shu qo'ylarimiz keng tarqalish uchun. Mana shu qo'ylarimizning narxlari $100 so'mda Umarxon berib yuborasiz, Umarxon? Qani Umarxon bitta qo'lni beringchi. $100 dasturkasi qaygacha Umarxon? Samarqand qayga bo'lsa ham ketaveradi. Ha bo'ldi, ustozingiz. Buxorogacha. Maktabda ustozingizning ismi kim? Muhayyo. Muhayyo. Boksda ustozingiz oti kim? Bahramjon. Bahramjon. Umringiz uzoq bo'lsin. Qayda bo'lsangiz ham chempion bo'lavering. Alloh baraka ketdi.